Assalomu alaykum, taom uz kanaliga xush kelibsizlar. Men bugun go'shtli, qaymali qatlama tayyorladim. Iftorlikka juda ham shirin va qat-qat bo'lib pishdi. Bunga birinchi bo'lib osh xamirni olamiz. Xamirimizga 1 stakan suv, 1 qoshiq tuz va o'simlik yog'idan quyib, tuzimizni yaxshilab eritib olamiz, aralashtirib. Va unga un solamiz, me'yorga ko'ra. Va yumshoq emas, qattiq emas, o'rtacha xamir qorib olamiz. Xamirimiz yog'liroq bo'ladi. Mana xamirimizni ham qorib oldik. Buni endi zuvala olib, buni tindirgani olib qo'yamiz. Ustiga paket yopib, bungacha qiymamizni tayyorlab olamiz. Bunga 2 dona piyoz, 250 gram go'sht va tabga ko'ra tuz va qalampir kukunidan soldim va o'simlik yog'idan qo'ydim. Ozgina yaxshilab buni aralashtiramiz. Mana qiymasi ham tayyor bo'ldi. Zuvalamiz ham tindi. Endi buni xamirimizni to'r zuvalaga bo'lib olamiz. Mana ustini yopib qo'yamiz. Va birinchi zuvalamizni olib, yoyib olamiz. Buni ham unga bulab. Qatlamani juda ham turlari ko'p. Ayniqsa bu Ramazon oylarida iftorliklarga, saharliklarga dasturxonimizga ko'p bag'ishlaydi. Albatta, buni ro'za Ramazonida juda ham ko'p tayyorlab turamiz. Albatta hamma o'zbek ayol bilsa kerak qatlamani. Buni albatta turi ham ko'p. Ichiga xohlaganingizcha qiyma tayyorlashingiz mumkin. Xohlasangiz ko'kat, xohlasangiz piyozni o'zini qilib. Mana endi bunga margarinimiz eritib olib, quyib, yaxshilab turtib chiqamiz hamma yeriga. Mana endi qiymamizni yoyib, bir xilda qilib tekizlab yoyib chiqamiz. Buni bir xilda qilib yoydik. Endi buni sekin-astalik bilan tekis qilib o'rab chiqamiz. O'ramiga ham albatta e'tibor beringlar, bir xilda chiqish kerak. Mana bir xilda qilib o'rab tekislab ketyapmiz. Qiymalarini ham bir xilda yoyish kerak albatta. Mana uzun qilib birinchi o'ramni tayyorlab oldik. Endi ikkinchi zuvalamizni yoyib chiqamiz. Bunga ham xuddi shunday margarindan surtib qiymamiz yoyib chiqamiz. Buni bir xilda qilib va birinchi o'ramimizni ustiga o'rab ketamiz. Mana o'rab tayyor qilib oldik. Endi uchinchi zuvalamizni ham yoyib olamiz. Yana xuddi shunday qiyma yoyib va yana o'ramimizni 3-chi o'ramga o'rab chiqamiz. Mana bir xilda bo'lib qattiq o'ralyapti. Endi oxirgi 4-chi zuvalamizni ham yoyib, xuddi shunday qilib tayyorlab olib. Mana o'ramimizni qo'yib o'rab chiqamiz. Mana o'ramimizga qaranglar, qanchalik qalinlikda bo'ldi. Buni o'rasi qavat-qavat juda ham ko'p bo'ldi. Mana endi o'rtasidan kesib olamiz. Mana oralarini ham qaranglar, bir xilda bo'lib. Qavati juda ham ko'p bo'ldi. Mana dumaloq shakliga keltirib o'rab chiqamiz. Qancha qavati ko'p bo'lsa, shuncha varaqasi chiroyli chiqadi. Mana chiroyli qilib dumaloq shakliga keltirib oldik. Endi buni tindirgani olib qo'yamiz. Mana tingandan so'ng sekin-astalik bilan yoyib chiqamiz. Albatta buni ichidagi qiymalari chochilib ketmasligi kerak. Ehtiyotkorlik bilan yoyib chiqamiz. Xohlasanglar buni pechda pishirishlaringiz mumkin. Xohlasanglar tovada pishirishlaringiz mumkin. Gaz plitada. Men sizlarga gaz plitada pishirganimni ko'rsatib o'taman. Mana yoyib oldim. Mana qiymalari sochilib ketmadi. Tovamizga mana ozgina yog' quyib olamiz o'simlik yog'idan.
azgina qizdirib, qatlamamizni solamiz. O'rtacha olovda pishiramiz. Olovni baland qilmaymiz, chunki qizarib ketib, ichi pishmay qolishi mumkin. Qiymalari uzoqroq pishiramiz. Men buni tezlashtirib ko'rsatganman sizlarga. Mana tez-tez aylantirib turamiz. Tez qizarib ketib qolmasligi uchun uzoqroq aylantirib, pastroq olovda pishirib olamiz. Mana tayyor bo'ldi qatlamamiz. Mana o'zlaringiz ko'rib baho beringlar. Juda ham shirin va qattiq bo'lib pishdi. Hammalaringiz dasturxonlaringizga fayz baraka tilayman. Sog' salomat bo'linglar. Hammalaringizga yoqimli ishtaha.